Nogironligi bo'lsa-da, boshqalarga qaram bo'lmay o'z ehtiyojlari uchun pul topayotgan qahramon aka kabi qahramonlar ko'plab jismonan sog'lom odamlarga o'rnak bo'la oladi. Peshona terisi orqali topilgan halol pullar esa barakali bo'lishini ko'pni ko'rgan yosh kattalar doim ta'kidlashgan. Ammo hali bilagida kuchi yetarli bo'lgan yosh yigitlarning qing'ir ishlariga qo'l urishi achinarli. Navoiyda aniqlangan jinoyatning yana bir og'riqli tomoni shundaki, ular nafaqat o'zlarining, balki o'zgalarning ham hayotini zaharlashgan. Narkokuryerlar qilmishining batafsil sharhi navbatdagi lavhada. Jamiyatda shunday shaxslar borki, o'zgalarni zaharlash evaziga mablag' topishni kasb etishgan. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari Karmana tumani va Navoiy shahrini og'uv savdosi yarmarkasiga aylantirishga urinayotgan bir guruh shaxslarni fosh etdi. Samarqand Navoiy muntazam postida 30 yoshli karmanalik yigitlar AVM ismli shaxslar cho'ntagidan topilgan sintetik yoqmantik vositalari zanjirining bir uchi Karmana tumani va Navoiy shahrining turli hududlariga qasddan tarqatish maqsadida yashirib ketilgan psixotrop vositalarga borib taqaldi. Ularning yana bir hamtovog'i 26 yoshli ismli shaxs bo'lib chiqdi. Ular o'zaro jinoiy til biriktirib, yoqmant modda ta'siriga ega psixotrop vositalarni hududlarga joylashtirib, og'u furushlar til bilan aytganda, zakladka yuri bilan geolokatsiya orqali tarqatish maqsadida joylashtirganligi ma'lum bo'ldi va o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ashyoviy dalillar o'z egalari ko'rsatmasi asosida turli hududlardan yashirilgan joylardan topildi. Karmana tumanida bitta va Navoiy shahrida 12 ta joyga berkitilgan jami 55.4 gram sintetik yoqmantlik vositasi ko'plab yoshlarning qo'liga yetib borishi va hayotini, salomatligini zaharlashining oldi olindi. Hozirda ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Unutmang, jinoyat fosh etilmasdan, jinoyatchi jazolanmasdan qolmaydi. Zahri qotil esa uni tarqatuvchiga ham, iste'mol qiluvchiga ham baxt keltirmaydi, aksincha falokat sari yetaklaydi.